ko'rgan, Dilafruz, yana Dilso'z, yana bir ikkita qizlar. Va ularni Qashqadaryoga borganda, sutkaga qamab qo'yishgan haqidagi audio tarqadi. Sizga qo'ng'iroq qilishgan, ular sizga bildirishgan. Mana shu ayollarning taqdiri nima bo'ldi? Xo'p, ayollar taqdiri endi bitta narsada bizda haqiqatan ham hukumatimiz a'zolarida, ayniqsa mahalliy hokimiyatlarda xalq bilan o'rtasidagi dialog uzilib qolganda, misol uchun ko'p yillar va shuni ta'sirida qanaqadir murojaatlari o'zini kanalga yo'naltirishni bilmaslik oqibatida mana shunaqa bir holat kelib chiqdiki, bundan jabr ko'rgan mana shu hozir nomlari aytilgan qizlarimiz Dilso'z bilan Dilafruz va yonidagi yana bir ayol, ya'ni ularda hokim tarafidan, viloyat hokimi tarafidan keyin eshitishimcha, ya'ni ularda aytishicha, ya'ni Qashqadaryo viloyatining hokimi da'vo kirgizib, ya'ni mayda bezorlik bilan bayonnoma tuzdirib qamab olgan. Bu sababi nima? Sababi ular o'zini shu ijtimoiy qanaqadir masalalari, bir qanaqadir tengsizlik, o'sha jamiyatdagi o'sha konflikt, mana shunaqa bir-biri bilan bo'ladigan ya'ni xalq bilan hukumat a'zolari o'rtasida bo'ladigan konfliktga bitta narsa tengsizlik sabab bo'ladi. Ana o'sha tengsizlikda, ya'ni resurs yetishmasligidan, ya'ni ularni qanaqadir ta'lim bo'yicha bo'lsin yoki moddiy taraflama bo'lsin, nimadir ularga kerak bo'lgan va shuni shu masala bo'yicha kelgan va hokim maslahatchisi o'sha Karomova degan opamiz bor ekan, oldin senator bo'lgan ekanlar va u kishi uni majlislari bo'lgan, ularni o'z vaqtida qabul qilishini rad etib, 1 soat 2 soatdan keyin kelasizlar degan. Vaholanki ularda o'z Toshkentda bo'lgan paytida, ya'ni Toshkentda yurgan paytida chaqirib olgan, hamma masalalarni hal qilib beramiz. Onangizni darsini ham ko'tarib beramiz deb. Bu qizni norozi bo'lgan bitta narsasi bor ekan, aytadi 2-3 oyimni qanchadan 300 ming so'mdan oylikka ishladik. 3 soat dars berdi onam bilan menga. Keyin mana shu intervyu berganimdan keyin aniq qilib oyligimni ko'tarishni boshladi va shunga o'xshagan masalalar bor ekan. Ya'ni bular o'sha yerda biz ertalabdan keldik, soat 6 da keldik. 8 soatdan beri mana sizlar kutib turibmiz. Yana kuttirasizlarmi bizani degandan keyin o'sha to'polon chiqqan va o'sha joyda menga e'tiborli taraf shuki, ya'ni prezidentimiz tashriflaridan oldin bo'lganda bu narsa. Ya'ni u joyda mahalla vazirligi bo'lgan. Mahalla va oila vazirligi bo'lgan va Toshkentdan kelgan jurnalistlar bo'lgan, ya'ni rasmiy kanallarimizdan bular ham o'sha hodisaga guvoh bo'lgan, buni bularni Milliy gvardiya bilan ichki ishlar xodimi olib ketadigan paytda va hech kimdan hech qanaqa reaksiya bo'lmagan. Bu qizlar xafa bo'lgani ham juda xafa bo'lgani ham mana shu momentda bo'lgan. Rasmiy hukumat a'zolari, ya'ni hamma o'sha prezident tashrifidan oldin o'sha hokimiyatda bo'lgan va ularni ko'z o'ngida bu narsa bo'lgan va birontasi bir reaksiya bildirmagan. Men qabul qila olmagan tarafim shuki, u kim bo'lganda ham bizni millatimizni ayoli ko'proq himoyaga muhtoj. Xo'p, mayli, imkon yo'q ekan, moddiy tarafdan o'sha maslahatchida imkon yo'q ekan, aytish mumkindi, chiroyli muomala qilib, singlim, holat mana mana bunaqa. Rostdan haqiqatdan bu masalada pulimiz yo'q yoki hozir pandemiya sharoitida davlatni byudjeti bunaqa, seni mana vatanparvar bo'lsanglar, mana shunaqa paytda ozgina tushuntirib turinglar, man bilaman, sen yaxshi o'qituvchisan, u yerda bu yerda deb bir shirin gap bilan jo'natib yuborish mumkin ediku, lekin afsuski bunaqa muomala ko'rmagan va bular jahli chiqqani ham shunaqa bo'lgan. Ya'ni bizda rahbarlarimizda o'sha kayfiyat borda hali ham. O'sha prezident aytyapti, etik kiyib, galstukni yechib tushib pastga degan narsaga hali ham ko'nik oldi. Haqida ko'proq gaplashdik. Keyin taqdiri nima bo'ldi bular? Chiqishdimi qamoqdan? Xo'p, ular o'sha audio zapisda menga qamoqdalik vaqtida telefon qildi va u joyda bo'ladigan tazyiqlarni mana audioda eshitdinglar o'zinglar va 3 sutkadan keyin Dilso'z chiqib birinchi telefon qildi, aka mana biz chiqdik dedi, soat 10 da chiqishimiz kerak edi, soat 1 gacha ushlab o'tirdi bizani dedi, chiqarmasdan va 1 gacha o'sha ko'chada qolib ketgan adashmasam, ya'ni uni aytishi bo'yicha shunaqa va u videolarni ham menga taqdim qildi, men ijtimoiy tarmoqlarga qo'ydim bu narsani, ya'ni ichki ishlar xodimlari tarafidan ularga bir bilmayman qanaqadir muomala qilingan va opasini urib ichki ishlar xodimi aytadiki, o'sha
mast holatda ichki ishlar xodimi kirib kelib, shu opasini urib tashlagan va ko'kargan joylarini ekspertiza qildirish arafasida edi kecha. Lekin qayoqqa borsa ekspertizadan o'tkazaman deb borsa, bizda ma'lumot yo'q. Ma'lumot top kelinglar ichki ishlardan yoki prokuraturadan. Haqiqatan shunaqa holat bo'lganligi haqida yo ariza bilan. Keyin biz ekspertizadan o'tkazamiz deb yoqdan bu yoqqa ularni yugurtirgan. Ya'ni ichki ishlarga borsa, yo men bu narsani bilmayman, xabarim yo'q, bilmayman deb qaytarib yuborgan. Va shu bilan bular menga telefon qilganda, men huquqshunoslar bilan maslahatlashib, bu holatda nima qilsa bo'ladi deb qarshilik huquqshunoslar bilan gaplashsam, aytdiki, viloyat prokuraturasiga yoki gim prokuraturiga kelib yozish kerak bular dedi. Unda ekspertiza o'tkaziladi. Shu oyoqlari, qo'llari, bo'yin qismlari shu ko'kargan, ya'ni o'sha qamoqxonada, ma'muriy qamoqxonadan chiqqandan keyin va bular ekspertizadan o'tdi. Bugun adashmasam natijasi chiqadi va o'ylaymanki, ichki ishlar vaziri bir xizmat tekshiruvi o'tkazib, ya'ni bu aybdor odamlarga javobgarlikka tortadi tegishli chorada. Bo'ldi. Endi yana bitta narsaga to'xtalmoqchiman, Muslim aka. Bu qizlarimiz haqida juda ko'p negativ narsalar yozildi, xususan qarama-qarshi faktlar chiqdi-da, haqiqatan ham. Men qizning oilasi bilan to'g'risini aytsam, kecha birinchi marta shunaqa gaplashdim, ya'ni uzoqroq gaplashdim u qizimiz bilan. Ya'ni uzoqroq gaplashdim, ya'ni oilasini o'rganmoqchi bo'ldim. Haqiqatan ham nogiron ukasi bor. Haqiqatan ham juda sharoiti og'ir va ikkita maktabda ishlashini iddao qilyapti, ya'ni prokuratura xodimlari ya'ni ikkita joyda, ikkita maktabda asosiy ishchi sifatida ishlash qonunchiligimiz bo'yicha mumkin emas emish. Va shunga 160 adashmasam 167-chi yoki 68-chi modda edi, mana bu talon-toroj qilishmi yoki rastarata qilishmi, mana shu modda bilan prokuratura jinoiy ish qo'zg'agan o'qituvchiga. Ikkita joyda ishlaydi. Endi e'tibor bering, bizda hozir ta'limda rus tili bilan ingliz tili kadrlarimiz, ya'ni o'qituvchi kadrlarimiz umuman yetishmaydi. Buni parlamentimiz ham tasdiqlaydi, buni hukumatimiz ham tasdiqlaydi. Ya'ni shunaqa defitsit bizda bor. Xo'p, shunaqa ekan, bizni bolalarimizga ta'lim berish kerak ekan. Nimaga qonunni o'zgartirmaysizlar? Prezidentimiz mana qaysi yig'ilishlarda bo'lsa, aytadi, qonunchiligimizni islohot qilishimiz kerak. Buni boshqatdan ko'zdan kechirib chiqishimiz kerak edi. Bir xil qonunlarimiz bor, bir-biriga zid. Hatto prezident farmoniga zid. Va ular hozirda amalda. Endi dilsizga keladigan bo'lsak, hali yosh, turmushga chiqmagan qiz, mana hammalar bilasizlar, oilasini boqish kerak. Nogiron ukasini bir yilda 10 milliondan ortiq xarajat qiladi. 2 marta Toshkentga olib ketib davolatib ketishga. Va uni kunlik ehtiyojlari bor. Yana boshqa faktlar bor. Endi men u narsalarni aytmayman, mayli. Ya'ni bu narsalar kecha menga o'zi tushuntirib berdi, aytib berdi. Aka, men bunaqa, men ishlashga majburman. Ikkita joyda ishlashga majburman. Ikkinchi maktab, e'tibor bering, Turkmanistonning chegarasida, Mirishkor tumanida, Alang degan bir qishloqda, cho'l zona. Chegarani teyi, uyidan 120 km borish. O'sha joyga borib, har kuni soat 5 da turaman. Mana bugun ham ketdi, kecha menga telefon qilganda, aka, soat 5 da chiqib ketishim kerak, maktabga ulgura olmayman, darsimga yetib kela olmayman. O'sha yerga borib, cho'ldagi bolalarga yetti umuman kadr yo'q, ingliz tili. O'sha yerda ta'lim beryapti. Buni nimasi yomon? Buni bo'lsa qonunchiligimizni jinoiy javobgarlikka tortyapti. Kerak bo'lsa 4 ta joyda asosiy ish chiqib qo'yish kerak. Kadr yetishmayapti, bu vaziyatdan chiqishimiz kerak. Bolalar yetti cho'ldagi bolalar nima O'zbekiston fuqarolari emasmi? Yoki fuqarolarning bolalari emasmi? Bu kelajagimiz emasmi bu bolalar? Mana shunaqa qonunchiligimizda shunaqa bir-biriga zid qonunlarimiz bor. Mana shular narsalarni prezidentimiz to'g'ri e'tibor beryaptilar va prezidentimizni o'zini bilasizlar, misol uchun qonunchiligimizga juda katta xizmat qilganlar, konstitutsiyamizni xususan ijodkorlaridan bittalari hisoblanadi. Ya'ni qonundagi kamchiliklarni, misol uchun bosh vazirlik paytida, umuman hukumat a'zoligi davrida bu narsalarni guvohi bo'lgan va buni, ya'ni qonunchiligimizni boshqatdan ko'zdan kechirish degani bu bejizga emas. Ayniqsa mana shunaqa paytlarda bu narsalarni o'rni, ya'ni oqsaydigan taraflari ochiq-oydin ko'rinadi. Men o'ylayman, dilsiz hech qanaqa jinoiy javobgarlikka tortilish kerak emas. Kerak bo'lsa o'qituvchilarimizga
hozir ikkita maktabda mayli 2 milliondan 4 million oylik oladigan bo'lsa, misol uchun kerak bo'lsa 10 million olsin o'sha o'qituvchilar. Nima bo'lsa ham o'qituvchilarga beraylikki, ular erkin ijod qilsin. Ya'ni nima deydi? O'zini ustida ko'proq ishlab farzandlarimizga haqiqiy bir real fandan, ta'limdan dars bersin ular. Va bolalarimizdan mana shunaqa nima deydi? Ilmli, saviyali insonlar chiqsin. Endi mana aynan sud sabab bo'layotgan bo'lishi mumkin. Qaysi bir o'sha ayol, o'sha qizlar orasidagi masalaga qanaqadir huquqiy yordam berishni ham mo'ljallab turibsizmi? Albatta ham huquqiy, ham hozir mana men o'zim bormoqchi edim, lekin advokatlarim, huquqshunoslarim meni ruxsat bergan, o'sha kunda o'zida men yo'lga chiqib ketmoqchi edim. Sud, chunki ora qisqa, tayyorgarligimiz bor. Men hozir kerakli yigitlarga topshiriqlar berdim. Xudo xolasa ham huquqiy, ham moddiy tarafdan bu qizlarga, ya'ni o'zimni to'g'risini aytsam, prezidentimiz aytadilar-ku, bu Katta Qo'rg'ondagi bir o'qituvchi halok bo'lganda har doim o'zini aybdor his qilardilar. Mana men shu dilsuzni holatida o'zimni aybdor deb his qilyapman. Shuning uchun kerak bo'lsa huquqiy, kerak bo'lsa moddiy, moliyaviy yordam berishga to'g'risi tayyorman. Qobul aka, menda yana bir savol bor edi. Hozir mana yaxshi gapni gapirdingiz. Mana oddiy bitta misolda, hukumatning tepasida o'tiradigan odamlarga e'tibor berib qarasak, bir nechta lavozimda ishlashligini bilamiz. Oddiy bitta misol. Masalan, eshitimcha yoki avvalo mana shunaqa edi, Madaniyat vaziri Sayfullayev bir vaqt o'zida ham Madaniyat vaziri edi, ham konservatoriyani rektori edi. Yoki bunaqa misolni ham keltirish mumkin. O'sha senat raislari yoki bo'lmasa boshqa anaqa vakillarni mingtalab keltirish mumkin, hukumatni vakillari. Lekin boya siz aytganingizdek, ta'limda yetishmovchilik bo'lib turgan paytda, mutaxassis kerak bo'lib turgan paytda, bir-biriga xalaqit qilmagan holda, mana bunaqa ishlasa, mana bunaqa narsa bo'lsa, bunga qanaqa fikr bildirasiz? Bu gapga bilasizmi endi? Mana millatga kerak tushunarsiz, mantiqsiz, tuturuqsiz holatmi, nima bu? Endi bu narsani bitta narsa bilan nima deydi, ta'lim tizimimiz hozir shunaqa bir reanimatsiya deyotgan kasalga o'xshaydigan o'xshatadigan bo'lsak, unga yordam beraman deb kelayotgan tez yordamni gayi to'xtatib, jarimaga tortish deb baholash mumkinda, jinoyat qilding deb. Hozir dilsuzlik holatini men shunga o'xshataman, to'g'risini aytsam. U millatni bolalariga ta'lim kerak, ingliz tilini o'rgataman deyapti. Lekin prokuror uni ustidan jinoiy ish qo'zg'ayapti. Va kamiga viloyat hokimlar uni har bitta ijtimoiy rivojlanishni zamirida iqtisodiy munosabatlar yotadi, adolatli iqtisodiy munosabatlar yotadi. Bu katta olimlarning teoriyasi, misol uchun, ya'ni argumentlari. Shunaqa bo'lgandan keyin o'qituvchilarimizni to iqtisodiy tarafi ko'z nima deydi, ustuvor anaqaga qo'yilmas ekan, ustuvorligi ta'minlanmas ekan, bizda har doim mana shunaqa muammo bo'ladi. Na ta'limda bir rivojlanish bo'ladi, na bir ijtimoiy holatlarimizda rivojlanish bo'ladi, na o'qituvchilar hayotida. Thank you.